City 16 etажkada joylashgan 2 xonali 54 metr kvadratga yaqin ushbu xonadon sotiladi. Xonadonga kirganda paraxoshka qismi. Bu yerda sanuzeli joylashgan. Bu yerda ekiska xona. Gilamlari bor. Balkon qismi. Manzarani qarang, qanday go'zal manzara. Xo'p, xonadonimiz sotuvda krediti bilan birdaniga to'lab berishi bilan olsa, ya'ni kreditsiz holda olmoqchi bo'lganlar uchun $33,000 bo'lishi baholanyapti. Bu oshxonasi. Agar krediti bilan olaman desa 23,000 ga baholanyapti. Ya'ni 23,000 berasiz, notarius hujjat qilinadi. Bu mehmonxonasi. Qulay shinam uy, baland qavatdan. Xo'p, 23,000 berasiz, notarius hujjat qilinadi. 162 million bankdan qarzi bor. Siz to'lab ketasiz. Oyiga 2,400,000 so'mdan chiqadi. $33,000 esa birdaniga nomingizga o'tkazib, kreditdan uzib beriladi. Oluvchilar bo'lsa, aloqaga chiqsa, mana shunday manzarada tomosha qilib, teppa toza havodan nafas olaman deb yashayman deganlar uchun xullas ushbu 2 xonali uyimiz sotuvda. Telefon raqam qoldiraman, aloqaga chiqsa batafsil ma'lumot berib o'tiladi.